kimyoviy bog'lanish 41 birinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 38 sakkizinchi test ruscha to'plam bo'yicha quyidagi molekulalarning ularning tarkibida qutbsiz kovalent bog'lar soni kamayib borish tartibida joylashtiring demak qutubsiz kovalent bog'lar sonini aniqlab chiqishimiz kerakda eng ko'pidan eng kamiga qarab joylashtirib chiqishimiz kerak molekulalarni ketma ketlikda demak strukturalarni yozishdan boshlaymiz birinchi birinchi modda berilgan bu demak p ash uch p o ikki gipofosfit kislota buni strukturasi qanday bo'ladi bir asosli kislota bu bitta OH bo'ladi tarkibida va qolgan bitta kislorod va ikkita vodorod to'g'ridan to'g'ri toğru fosforga bog'langan bo'ladi Vodorodning elektr manfiyligi fosforniki ham yaqin Vodorodning elektr manfiyligi agar ikkiyu ikki bo'ladigan bo'lsa fosforning elektr manfiyligi ikkiyu o'n to'qqiz deyarli 0.01 ga farq qiladi o'sha uchun fosfor va vodorod o'rtasidagi mana bu ikkita bog' mana bu ikkita bog' demak qutbsiz kovalent bog' bo'ladi ushbu birikma tarkibida ikkita qutbsiz kovalent bog' bor ekan demak va disani strukturasini yozamiz endi disan mana bunaqa modda mana shu disani strukturasi bu yerda uglerod uglerod o'rtasida qutb qutbsiz kovalent bog' bor mana bu yerda bitta qutbsiz kovalent bog' bor demak bitta bo'ladi disani tarkibida endi butanni yozamiz c to'rt h o'n berilgan va har bitta uglerodda demak to'rt valentli bo'lishi uchun vodorodlar ham bo'ladi demak to'rt valentli bo'ldi vodorodlar o'nta vodorod qutbsiz kovalent bog' bu yerda mana bu oradagi uglerod uglerod bog'lari hisoblanadi uglerodlar o'rtasidagi bitta ikkita va uchta uglerod vodorod bog'lari esa qutbli kovalent hisoblanadi demak uchta vodorodbog' uchta qutbsiz kovalent bog' bor butan tarkibida endi natriy sulfidi natriy sulfidini strukturasini yozamiz natriy natriy plyus va kislorod kislorod minus demak ho'p va oltingugurtga bog'langan bu ikkita kislorod ikkalasi ham oltin gugurtga bog'langan va yana bitta kislorod bu yerda hamma bog'lar bu yerdagi bog'lar ion bog' mana bu ikkia bog' va kislorod va oltingugurt o'rtasidagi bog'lar qutbli kovalent bog'lar bunda demak nolta qutbsiz kovalent demak eng ko'pi butan bo'ldi bu 3. undan keyin esa fosfat gipofosfit bu bir undan keyin esa 2 disian va 0 oxirgisi 4 natriy sulfid. 3 1 2 4 degan javob olishimiz kerak bu d javobga to'g'ri kelar ke ekan.